Assalamu alaikum hurmatly mekendештер, hurmatly sport suyucuları. Bizning kanalda oynab o'tayotgan 5-chi islom serkeslik o'yinlari ulanat finaldik bettish 70 kg salmoq birligi. Qirg'izistonlik balban Ernazar Ahmataliyev Iran islom o'lkasidan kelgan Aboz Zaripash attu balban bilan gez keladi. Buyursa, Ernazarga iyilik qalaymiz. Ernazarda albatta bu betteshte jengishga yetish mumkinchiligi bor, jo'g'orqi dengayda. Lekin menen bilasizlar, Irandan arg'achon kuchli balbonlar kelib turadi. Biz tanib olgan sportchilar kelsa dag'i Irandan o'ta kuchli har qanday bir cho'ng qiyinchiliklar turgan sportchilar bilamiz. Hozir makay 45 sekund vaqt o'tganda Iranlik balbonga o'zi keskertu aytdi, birinchi o'zi keskertu. Ernazar hozircha aktivku, shundan shunday. Barına cheksizlik. Jami o abonentlar uchun 4 jumaga bo'lg'oni 495 so'm. Darrov hozir qo'shib olda 3 oyga arzonlatuvga ega bo'l. Cheksiz internet, chaluvlar, sotsiallik tarmoqlar, messenjerlar, OTV sen uchun bari bir tarifda to'ptalgan. Переходи на O. Barına cheksizlik bu sonun. Ernazar Ahmataliyev bu islom o'yinlarining alqog'ida finalga cheyin 2 bettish 3 bettish o'tkazib, uchinchi ishonimli turda qarshilashlarni jeng chiqdi. Bir dag'i atandashim to'liq oltin kurashgan yo'q, barini minutni o'tib oldi. Shundan Ernazar bu islom o'yinlaridan yaxshi sportga qalbda kelgan deb aytsak da bo'ladi. Hozir 30 sekunda merchenbergan vaqt Iranlik balbonga berildi. Avaylash kerak. Yaxshi arqa o'tib hozir Ernazar jetdi deyirlik kartına bo'lgan ham tushish kerak. Hozir tizesini tegizsa atandashidan da 2 pay beriladi. Yaxshi azamat. Esa Pekin 0 hozircha Ernazar barin teng jo'g'orqi dengayda yasab jatar. Qirg'izistonlik buyurmanlarda g'abdan aktivku. Konyadagi mekendeshlarimiz, Qirg'izistondan kelgan mekendeshlarimiz yaxshi qo'lda ko'rsatuvdi. Ernazar hozircha 3-0 nakay. Bo'ridoslar 3-0 esa oldida. Uachayikidagi harakat. Jamazir Iran balboni o'z uchunda butqa kirib ketuvga yetishdi, biroq ayog'ina cheynishda obayvora. Iranlik buyurmanlar o'tirib jatishadi o'xshab. Negizdan Qirg'izistonlik buyurmanlar da ko'p hozir. Jetkirbash kerak. Albatta Ernazardan eng suyukli o'qmasi shu yerdan qarshi o'qma jasayt qo'ldan olib ketib yetirish kerak Ernazar. Yo'q, bu safar Iranlik balban Ernazardan tuzog'ina tushgan yo'q. 3-0 esimda kurash andan ulanuvda. Qirg'iziston olg'a. G'ayradan Iran balboni bitganlikda girdi. Biroq Ernazar hozir shu yerda nima qiluvni o'ta yaxshi o'zlashtirgan. Bilasizlar, inshaalloh lampochka qilmalarni, inshaalloh o'da ro'qmalarini yaxshi jasay oladi. Esa hozircha 3-0. Bizning balbon o'zi ishemdi turdi. Oldida kelajatar. Iranlik balbonda g'abdan jengil o'tdi, qarshilashlardan finalga cheyin olbosabdan tutildi. Sportchilar bu islom o'yinlaridan qatnashganligini aytib qo'yishimiz kerak. Oxirgi 3 minutni ketganda esa 3-0 dag'da olsa Ernazar oldida. Hozir Daravli atandashi butqa giruvning harakatini izlab жатат.
Ernazar bilet bro, emne bu qanday ishlash kerak ekanligini. Qayra butqa girdi aka. İranlık balban şu yerde odaralav qayradan. İranlık balban nechenchi ret butqa girdi, biroq al. Iqma qo'ldan albay bora. Shundaylar güreşish kerak Ernazar o'yini. Betga kelib barbasdan. O'rtada İranlık balbanning butqa girishinde Ernazar öz uçurunda unday mıқты qorg'ona aldı, andan keyin bilan sirtqa chiqarib bilan dag'i ko'p foyda oldi. O'sha mezgilda İran balbani sirtqa qochib chiqdi degan joy bilan dag'i bir upay berdi Ernazarga. Esep 5-0. 2 minut vaqt qoldi. Dag'i bir pasif hozir İranlık balbanga. İranlık balbanga minakey dag'i bir eskerti, dag'i bir 30 sekundalik mo'ljallangan vaqt berildi hozir. Ernazar o'sha vaqt ichida albatta o'ta saq bo'lish kerak. İran balbonining o'sida aldiga borar turgan ish. Birinchidan o'tib жатат, ikkinchidan dag'i bir upay berib qo'ygan taqqa qarshi. İranlık balban emneni talap qilib жатқандығындағы bilib жатабыз hozir. Aradan İranlık balbanning butqa kirişi Ernazar avaylash kerak albatta. 30 sekunda bitti, ortada dag'i bir upay Ernazarga berildi. 6-0. Elli sekund vaqt qoldi. 6-0 esep. Bilen sirtma turtib chiqaruv hareketini ko'rgan, biroq İran balboni buachengida ele butqa girdi. Jana qandaydir bir kontr hukmasin Qirg'iz balboni jasay olamiz, ko'ramiz. 30 sekund. Ernazar Ahmataliyev özünün karyerasında dag'i bir tituldu qo'shib oluvga yaqin kelib turadi. Albatta islom o'yinlarining chempioni degan titul. Былтыр 23 yoshga chekinglar arasında dünya chempioni, cho'nglar arasında dünya chempionatining kumush medalisti bo'lgan bilamiz. 7 sekund. 5 4 3 2 1 Ernazar chempion! Azamat Ernazar minakey. Salqinga bo'lib hech qanday qiynalmasdan turib Ernazar Ahmataliyev bu joli jengishga qo'l yetkazdi. Azamat minakey. Qirg'iziston komandasidan qo'lda ko'rsatishdi. Bu yoqda da qirg'izistonliklar o'ta ko'p chununda.